Ana, akangiz keldilar. Ahvolimizni ko'rib bilib turib ustimizdan kulgani kelganlar. Ey, ayolligingga borib, akam haqida bilib bilmay har narsani gapirma. Boshqa nimaga ham kelardi? Yaqinda to'y qilyapti-ku. O'shanga pul so'ragani kelgan. E, aka, assalomu alaykum. Kim aka? Alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Uyga kiring. Yo, man. Keling, keling, kiring. Yaxshimisan? Rahmat, Bormisan? rahmat. Telefonlarga ham javob bermaysan. Eshitdim, ishlardan ham bo'shabsan. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Ishxonamizda ozgina muammo bo'lib qoldi, aka. Xudo xohlasa, yaxshi ish qidiryapman. Tushib ketaman yaqin kunlarda. Ha, mana o'sha. Ol. Ishga tushib olguningcha kam-ko'stlaringni ishlatib tur. Yo'q, aka, o'zi yaqinda to'y qilyapsiz. Hammasi joyida o'sha. Yetmasa yana yetasan. Rahmat aka. Hech qachon otamiz yo'qligini bildirmaysiz aka. Bir hovlida tug'ilib o'sgan akam. Men adashsam xatolardan to'sgan akam. Ukam deya birovlardan qilmadingiz kam. Siz otamdan yodgorimsiz jonim akam.